Assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari. Yangi pritseplarimizni egalariga ulab berdik. Pritsepimiz razmeri 1.30 ga 2.30. Labo farkovlari bilan mana rossiyski shariklar, rossiyski zamonlar vinkodlari bilan. 2026 pritsepimizni shu srokida shunaqa chiqadi. Balon holatlari yangi. Stop fara montajlari tayyor. Krilolarimiz temir listdan. Ko'p yuboradi. Endi mana Lasettiga ulab berdik. 2.60 ga 1.5 15 diska balonlari bilan. Dada ketdik. Moshinam nomeri chiqmasin. Mana mashinamiz nomeri 290 ekan. Drabilka toshishadi akalarimiz. Pollari list, bortlari list. Ramalar shuylar, mana dishtalari shuylar. Resorlarimiz yuk ko'tarish qobiliyati buni endi. 1 tonna, 1 tonna 200 olaveradi. Bu yerda Nexia avtomobiliga ulab berdik. Pritsepimiz razmeri 2.40 ga 1.30. Tent balandligi 1.5. Nexia 2 farkoplari bilan mana. Tentlarimiz Furan tentidan. Bunga tashlab berasan, tayyor olyapti. Mana. Diska balonlarimiz Labonikidan bo'ladi. Balon holatlari hammasi yangi akalar mana. Shuni ham ko'rib telefon qiladi. Aka, menikini berib yubordim. Ketdi ana. Rahmat sizlarga. Ota-onama berildi. Akaga berdik. Mana. Xudo xohlasa hamma pritseplarimizni egalariga topshirib oldik bugungi kunimizda. Hammasi joyida xudo xohlasa. Hop. Beyda akalar, tayyorlanib turgan ish jarayonida mana 1.90 ga 1.25. Bunda generator toshadi akalar. Pritsepimizni заводской resorlardan qo'yib berganmiz. Dishtalari 3 tenka, polniralarimiz 3 tenka, tashqarilar shviler. Balon holatlari yangi, Lasetti stupitsalari bilan.